Lekin boru tog'ga chiqish fikri kimdan chiqdi? Mandan. Ya, gap yo'q. Bilasan-ku. Gap yo'q, молодец, o'rtoq. Mana shu oqibatni joyiga qo'yib qo'yasan-da. Farhodda eshitilaring kelganmi? Ha, kelyapti u ham, yo'lda ekan. Yo'lda ekanmi? Ha, ozgina Ha, yo'lda. Zo'r bo'pti, zo'r bo'pti. Shunaqa gaplar, o'rtoq. Sinfdoshlar, hormanglar, bolalar. Ha? Amerikadan haydab yuborishdimi deyman. Bolalar, hormanglar. Yaxshimisan? O'rtoq. Yaxshimisan? Qancha? Horma, yaxshi. Yaxshimisan? Nima gap? Ha, Amerikadan topgan tutgan pulingga mana shu Matizni oldingmi? Nasib qilganimda, o'rtoq. Ha, mayli, mayli, o'rtoq. Man ibratli videoda ko'rganman. Uni иномарка lari bor, zo'r zo'r mashinalari bor. O'rtoq, yaxshi qilibsan. Matiz ham zo'r mashina-ku. Tagidan shamol o'tib tursin. Bo'lmasam zo'r mashina, ha? Sizlar ikkala uylar borarsizlar. Gruppaga lakas tashalgan. Yur, to ketdik. Mazaqdan olib kelarkanmiz-da. O'rtoq, mashinani yana qayerdan olamiz? Markani? Qaysi marka? Ibratli videoda ko'ruvdim, anaqa oddiy mashinada kelib turib, иномарка da ketamiz deb o'ylovdim. Yo'q, o'rtoq, man mana shu mashinani oldim. Manvarani o'ylab qo'ydi.